Hop. Bir ana ekan, qo'rqoq bola ekan bu. Ha, pulni ololmas ekan. Narigisi olib qochgandi, bunisi ololmaydi. Bir g'alati bola ekanda. Noinsof ekan. Beti yo'q ekan bu bola. Beti yo'q. Uyat. Bu nima, qo'lida qurol yo'q bir ana bolami? Latta bola ekan. Ha, nima qilmoqchi? Kuchaytirmoqchimi o'zini yoki o'sha ishini qilmoqchimi bu? Bu nima? So'tay desam, bu qiz bola ham ekan-ku. Qandaysi? Ana ekan-ku, bir g'alati bola ekan. Nani bo'lmas ekan bu. Beti yo'q bola. Свисточек, сок, березовый глоток. Тишины послушать волю, по тропинке в лес густой. Bu pulni ham ololmas ekan bu. Ani nima desam bo'ladi, pulni ololmasdan qochib qiz bolaga aylanib olib, ana odam bola o'ylamayapti, bu luxda ani bola. Болтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Buni chapishgan varianti bo'lsa-ki, qiz bola bilan o'g'il bolani.